Yaşa Bekzat. Hammaga ma'lum va mashhur bo'lgan kinofilm Shumbola kinofilmida ajoyib so'zlar bor. Shunda film qahramonlari Ergash Karimov Domla, Abdurayim Abduvahobov Qoravoy, ya'ni Shumbola. Ikkalaning o'rtasida shunday gap kechadi. Domla, sizga bir savolim bor. Mana shu daryo oqaveradi, oqaveradi, oqaveradi. Qachon to'xtaydi? Desa, Domla aytgan ekan. Bu daryo to'xtaydi, lekin siz bilan biz buni ko'rmaymiz deb. Assalomu alaykum. Qo'zg'alon shouning navbatdagi soni yana efirda, sizning xonadoningizda. Er xotinni urishi ham qachondir to'xtaydi, lekin siz bilan biz buni ko'rmaymiz. O'tgan safargi ko'rsatuvimizni nihoyasida va'da bergandik. Biz albatta ana shu mavzuni qo'zg'alon shouga olib chiqamiz, sizlar bilan o'rtoqlashamiz deb. Mana qahramonlarimiz yetib kelishgan. Ajoyib ahil, juda ham ahil xonadonni vakillari, oila a'zolari, qaynona, onajon, Gulnora opa, kuyov bola, Sharobbek hamda kelin poshchamiz Zinnuraxon. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Har holda kattadan boshlagan yaxshi-da, hurmatli yoshlar. Nima uchun mana sizga savol, onajon, bu yoqqa o'tirmadingiz, ya'ni kelinni oldiga, o'g'lingizni pinjiga tiqilib olibsiz? Endi bu o'g'lim pinjiga tiqilmasdi. O'g'lingiz o'zingizniki-da. Kelin begonada baribir. Yo, nega? Kelin ham qizda. Ha, kelin qiz. Kelin qiz bo'lmaydi, o'g'il kuyov o'g'il bo'lmaydi degan ekan. Yo, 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 bo'ladi baribir. Xo'sh, nima gap? Oila tinchmi? Shu ikkalasi chiqishmaydi de, O'tkirjon. Siz haq qarayapsiz. Ha, men shularga qarab yotibman. Hech bular emas. Qarab turish kerak. Hech bir-birini ana qila olmayapman de. Murosay madori. Murosay madori qila olmayman. Bu azgina jizzaki xotin. Bor narsaga azgina narsaga urushib ketaveradi. Gulnora opa. Gulnora opa. Siz yo'q edingiz. O'tgan safar ko'rsatuvimiz nihoyasida biz aytdik. Palon-palon viloyatda mana shunaqa bir oilada kuyov bola, ya'ni er kelinni qo'lini urib sindirib tashlabdi deb aytgan edik. Mana shu oilaning muammosini qo'zg'alon shouda ko'taryapmiz. Ajab emas. Muammolar hal bo'lsa, Zinnuraxon, qo'lingizni boylab olibsiz. Tinchlikmisiz singlim? O'tkir aka, bilasizmi, bu hal yana ham yaxshi bo'lganim. To'rt oy oldin umumanda abdalamni chiqarib urib tashladilar. Olti oylik bolam bor, lekin bu insonda rahim shafqat degan narsa yo'q. Endi singlim, kechirasiz, bizni shu o'zbekchilikda yomon tarafimiz bor. Shu er xotinni savalab turish kerak. Bo'lar bo'lmasga, sabab bo'lsa bo'lmasa, nimagadir bizning yigitlar qonida shunaqa narsa bor. Xotinmi, demak kalta yeyish kerak. Boshqalarga o'xshab bir aylantirgani ham ab chiqmaydi, billoh. Xo'p, shunaqa deysiz, lekin hamma narsa joy-joyida, ishlarim joy-joyida. Rus tili o'qituvchisiman, ishga vaqtida boraman, kelaman, uy ishlarini ham qilaman. Yo'q, muammo nimadadir bo'lish kerak, ovqat qilish bilmaysizmi? Yo'q, yo'q, muammo shundaki, hozirgi qaynonalar o'ziga kelin emas, qul qidirishmoqda. Bo'lmagan gap. Bo'lgan gap. Nimaga desiz? Sog'lom yurganimda sizni qul qildi. Hozir Gulnora opa, uzr, uzr, kechirasiz. Gaplarni gapirib olsanglar, keyin sizga so'z beraman. Nimaga desiz? Sog'lom yurganimda xizmatlarini qilaman. Nima etsalar hammasini qilaman de uyda. Qulday xizmatlarini qilaman qo'pol qilib aytganda. Lekin kasal bo'lsam shu sirasi to'rva xaltangizni yig'ing, oyingizga borib ozgina dam olib keling. Kasalligimni ham oyimga borib dam olamanmi? O'tkir aka, to'g'risi-da. To'g'ri, endi Gulnora opa xafa bo'lmasinlar. Shunaqa odat bor bizda. Kelinni bolasi yo o'zi kasal bo'lib qolsa, boring 3-4 kun bolangizga borib, dam olib kelsin deyman-da, O'tkirjon, uylariga borib mazza qilib dam olib kelsin onasi bilan. Dam olib emas, o'shatga borib tuzalib keling. Menga kasal bola ham kerak emas, kasal kelin ham kerak emas degan fikr bor bizda onalarimizda. Gapni ochiq aytishimiz kerak. Yana bir narsa bor. Bizni qaynonalarimiz ushlab olishgan. Ikki qat bo'lgan kelinligi, ikki qatligida. Ikki qat bo'lganda harakat qilib turing. Farzand ko'rishingiz osonlashadi dedi-da, lekin hamma ish qildirishaveradi. Rahim shafqat degan narsa yo'q. Uyqusi keladi ikki qat ayolni, narsa yegisi keladi, yo'q, bularda umuman bu narsani umuman tushunishmaydi. Yo'q, kechirasiz, homilador ayolga harakat qilmaslik kerak degan fikrdasiz, to'g'rimi? Yo'q, harakat qilish kerak, lekin ayash kerak. Biz ham kimdir farzandimiz. Nimaga endi ozgina berilgan umrimizda bunaqa qaynonaning zulmi bilan yashashimiz kerak? Qaynona zulm qiladi, xo'jayinimlar uradilar, tinmay kelib do'pposlaydilar mani. Voy to'g'ri. Rahmat sizga, Zinnuraxon, xafa bo'lmay turing, siqilmay turing.
Gülnar opa kuyov boladan eshitdik, kuyov bola nimaga urasiz? Nima qo'lingiz? Mana buni bekordan bekor urmasam kerak, o'zingiz ko'rib turibsiz. Mana onamdan qanaqa hurmat qilishim ayon bo'lib turibdi gap so'zidan. Hurmat qilmaydi. Men tugul. O'zbekda zo'r maqol bor, Sharobjon. Qurbaqani ham bossa ham vaqt ketadi deydi. Mana hozir eshitdingiz. Birovni bolasiz, siz ham mana onangizni bolasiz. Endi qarang, teskarisini oling. Dunyo shunaqa aylanib ketib, masalan, ayollar siz bilan meni uradigan bo'lsa, unda nima qilamiz biz? Ayting, haq qochasiz. O'zingizni qo'yib ko'ring kelinni o'rniga. Xo'sh, besabab urmayman-ku men ham. Yo, shuni gap bilan tushuntirsa ham bo'ladi-yu. Ko'p tushuntirdim bunga. Gap urganingizda ikkita qo'limni sindirib tashladingiz. Besababmi, sababi nima? Rekorddan rekord urmaganman. Tilini bermaydi, bu tilini bermaydi. Asl bashirin shunaqamisiz? Yo'q, jamshida ishda. Jamshidaki bo'ldi. Osh qo'lingni. Qo'lingni. Jamshidaki bo'ldi, o'zingni bosing. Ol qo'lingni. Jamshidaki. Ol dedi. Jamshidaki og'irroq bo'ling. Qoch. Ishdan charchab kelaman, deyman. Kun bo'yi ishlayman, charchab. Nima ish qilasiz o'zi? Hunarmand. Hunarmandsiz. Nima ishlab chiqarasiz? Nima yasaysiz? Temirdan narsalar ishlab chiqaramiz. Ha, hali. Og'ir mehnatdasiz. Og'ir mehnatdan. Charchab kelaman ishdan. Bu bo'lsa qovog'ini sob o'tiradi. Yaxshi kayfiyat bilan kuta olmaydim yerini. Ishdan qaytsam mayli, ishdan ishga ketayotganimda ham bu yaxshi yerini ishga kuzatmaydi. Ano, kelinlar qo'zg'alandi aytadi, akademik Ivan Pavlovich nazariyasi bilan aytganda, hamma kelinlar erini kelishini yasan-tusan qilib bayram qilib kutib olish kerak deydi. Nima kutib olmaysiz? Hamma narsaga uspek. Hozir shoshmay turing. Xo'sh, qovog'ini sob o'tiradi. Necha marta yaxshi gapdan tushuntirdim, harakat qildim. Yo, bola, qorni och qolib ketmaydimi kelinni ish qilib? Shartta-shartta gapirib tursa ham bilarsan. Gulnora opa nima? Ayol kishining orqasidan ha deb aybini etirish ham erkakchiligan to'g'ri kelmaydi. Men o'zim sabr qilib kutdim buni. Demak, yaxshi bo'lib qolar deb. Gulnora opa siz nima deysiz? Ma'lumi gapirsam. Siz uydasiz, ha? Uyda o'tirasiz. Ertalabdan kechgacha uydaman. Men kelinimni yomon demayman, kelinimni qizim deb yaxshi ko'raman, to'g'risi. Umri uzoq bo'lib, iloyim qo'shag'ar baxtli, saodatli bo'lsin, bolalariga o'zi bosh bo'lsin. Azgina til yomon, til zabon. Bitta gapdan qoladimi? To'xtang, til yomon deysiz. Nima uchun o'g'ilga yaxshi tarbiya bermagan ekansiz? Til yomon odamni tilini sindirish kerakmi, qo'lini sindirish kerak? O'g'ilga yaxshi tarbiya berganmiz. Eri ishdan kelgandan keyin bular o'rs maktabda dars beradilar. Shim kiyadilar, oldilarini ochib koftalar kelib, o'shanda to'polon chiqadi. Azgina yubkada kiyin, normalni kiyin, ha, narash qiladi. Qaysi yerga? Hamma yerga narash qiladi. Agar meni hurmat qilganda, bitta gapimni ilardi. Necha marta aytdim unaqa kiyinmagin deb. Hurmat qilganda aytganimni qilardi. Bironta aytganimni qilmaydi bu. Meni ham tushuninglar, men ishxonaga borib kelaman, uyda ko'ylak lozim kiyaman, onajon. Uyda ko'ylak lozim kiysangiz ham Hasabi yubka kiysangiz bo'la shart emas, shimla kiyib oldilaringizni ochib olishingiz. Asabim til. Ko'rdingizmi, qaynonamni qanaqa qilib? Men ajrashaman, yashamayman bular. Yo, hay hay. Ajrashaman onamlarni. Gulnoraxon, shaytonga hay bering singlim. O'zi shundoq ham to'rt oydan beri onamlarnikidaman. Bo'lamaymiz, olmayman, hatto qo'llarim singan. Fakta bilan gaplashaylik. Qo'lingizni nima? Qo'li bilan urdimi, temir bilan urdimi, bolta bilan chopdimi, nima qildi? Nozilligimni ko'ryapsizmi? Bular bitta tursalar, o'zing qilib tushaman. Xo'sh. Tillari birodi, gap qaytaradi. Endi qonun qoida degan gap bor. Anaqa bunday yozib pozib bermadingiz mabodo? Yo'q, ko'r bo'ladi yozib bersa deb o'ylanib bilmasa. O'zi bu yerga ham zo'rg'a yetib keldim. Ikkita qo'limni ham invalid qilib qo'ydilar. Bo'lmaymiz, hamma o'tiribman uyda. Bundan keyingi hayotim. Yo, siz birov haydadimi? Ketdingiz-ku o'zingiz. Gulnora opa. Kelinni qayerdan olgansiz? O'zingiz topganmisiz yo o'zi? Sevgan bir-birini. 10 yil yaxshi ko'rishgan bir-birligini. 10 yil? Mana shu gaplarni o'sha bolalar urushib qolsa, oyijon unaqa dedilsa bo'lsa, o'zingiz sevib bir tillab tiygansiz. Hurmatli yoshlar. Hurmatli yoshlar. Aka sifatida bir narsani aytib qo'yay. Mana shu 5 yil, 10 yil sevishib turmush qurganlar juda tez ajrashib ketyapti. Между прочим, ota-ona topganlar yaxshi hayot kechirishyapti. Hayotimizda juda ko'p ko'ryapmiz shunaqa narsalar. Mana bitta misol. 10 yil sevishib, ko'ngil qo'yib bir. Chunki 10 yil davomida bir-biriga to'y bo'lganda bular. Gapirsan maylimi? Gapiring. 10 yil yashadi, topib bir-biri bilan yurdimi? Ha, yurdi. Undan keyin xudo xolasa ajrashishlar yo'q. Siz o'zingiz sevaman deb tegdingizmi? O'ligingiz bolamni qo'lida. Ketsa ham, yo, iloyim o'lmasin, yaxshi gaplardan gapiring. Ajrashish yo'q. Agarda, charmay tur. Agarda ajrashaman desiz, ota-onangiz
To'ylarimni qilgan xarajatini hammasini to'laydi 80 millionni. Voy to'ba, ko'rdingizmi shuni? Qanaqa qaynonam bor? Shunaqa. Qayerdan to'laydilarman? Voy, men sizni ajrash uchun kelib qilmanmi? Ay, indamagansizlar, bu yoqda o'g'lim uylantirar ekanmi? Kelin poshsha xolasalar yashirganlarni tug'ib olibdi. Uylariga borib o'rtoqlari bilan telefonda gapirib, sizni chaqib voy, ajrashdim erimdan. Ko'rsatib ajrashchi. Yashisan. Oyjon. Gullar opa, qon taxta harakat. Bunaqa urursalar, farzandimiz oldi urursalar katta bo'ladi. U alamda otasini katta bo'lgandan keyin alamini olish xolamaydimi? Mana senga aytganman, urushgacha olib borma deganman. O'zing urushga majbur qolsan. Kim o'tiraymi, gap qaytarsin. Siz ham alamini oladi. Siz ham mana shunaqa zug'um o'tkazasiz. Yaxshi gapiring. Yaxshi gapiring. Oyjon, bilasizmi? 40 yildan emas, 40 kunda qaytyapti. Ixtiyor bo'ling. Men qiz bilan urushgani kelganim yo'q, qizim. Mening ikkita o'g'lim bor. O'g'limni o'rniga men qizimni siz o'rningizga qo'yib ko'rmanmi? Mandan ham o'tmadi. Qizingizni uzatganmisiz? Qizim yo'q, ikkita o'g'lim. Ha, o'g'lingiz bor. Qaynonajonlar, iltimos qilaman. Kelinlar, biz ham insonmiz, bir uni farzandimiz. Sizlar uchun ota-onamiz katta qilishyapti, voyaga yetkazishyapti. Asrab avaylaylar, biz ham farzandmiz, suygan farzandimiz ota-onamizdan. İltimos qilaman. Zinuraxon, mana shunaqa uyda oilada janjal bo'lgan paytda, mana shunaqa qo'llar lat yegan paytda o'g'il bola bo'lib tug'ilib ketganingiz keladimi? Qiz bola bo'lib tug'ilganingizga afsuslanib ketasizmi? Astag'firlo, devorim. Biz ham yurimizni urganda biz ham chidaganmiz-u, davol bilgan, bolalar bilgan. Opajon, siz hech kim bilmagan. Ozgina rostroq gapiring. Sizni hech eringiz urgan ayolga o'xshamaysiz. Voy, qanaqa kaltak, voy, bo'kalik qilib urgan. Akamga rosa qiyin bo'lgan bo'lsa kerak. Mani qoshlarim ham qomatim tutib boshlarim operatsiya bo'lgan. Qaynatam tirik bo'lsa-ledi, shu oyijonim ham shunaqa ursa-ledi deb turaman-da. Anaqa ishlari ilonmi qarang. Ko'ra olmas ekan xotining bolam. O'zingizga keling. O'zingizga keling. Gullar opa, yaxshi ko'rdim men sizni. Qanaqa bilasizmi? Anaqa qilmayman men. Qonim og'riyapti. Bizlar ham qo'llarimiz sindi, hech bola bo'lmadi-yu. Chidab-chidab keldik-ku qizim. Endi sizlar kalta yedinglar deb biz ham kalta yeb yashuramiz ham. Yo'q, anaqa yashamaysiz. Bundan keyin yashaysiz. Kelin poshsha. Kelin poshsha. Opa, kuyov bola. Bizning onalarimiz ham, buvilarimiz ham shunaqa turmush qurishgan. Otalarimiz ham, ota-bobolarimiz ham urushgandir, qanaqadir oilada janjallar bo'lgan. Lekin ostona xatlab u narsa ko'chaga chiqmagan. Albatta, qop ketgan bizani davrimizda. Buvimizni ko'zlari ko'karsa nima qildi? Men o'zim eshitganman. Buvimizni ko'zlari ko'karsa nima qildi desa, ha o'lsin anu somovarga payraqa yoriyotdim, shu uchib kelib tegdi. O'lsin payraqa, har ikki kunni birda kelib buvimni ko'ziga tegardi. O'tkir aka, majbur bo'ldim. Navaringizdan xabar olmaysiz, so'raydan beri. To'xtab tur, sen to'xtab tur. O'tkir aka, bilmayman bundan keyin nima bo'ladi, bilmayman. Gapimni bo'lma. Gapimni bo'lma. Shoshmay turing. To'lanib bermaydi-ku. Hozir. Xo'sh. Sizga savolda, sizni ham ayolingiz, sizga gap qaytarib aytganingizni qilmasdan, ota-onangizni hurmatini joyiga qo'ymasdan nima qilardingiz? Yaxshi gaplar aytdim. Men olimonlik ma'lumotliman, o'qiganman, hurmat qilaman doim. Gapni bo'lma. Yaxshi savol berdingiz menga. Nima qilyapsiz hozir? Axir endi bitta gapdan. Bo'rosmi? Yaxshi savol bo'ldi. Siz nima qilardingiz deb? Bilmasam. Lekin men urmasdim. Men ham urush xohlamayman, urushgacha olib boryapti bu. Men darrov borib ketayotganim yo'q. Urushgacha olib boryapti degan ishora. Ishonch majbur qilyapti urushga. Qanaqa endi u sizga tashlanyaptimi, sizga bolta ko'taryaptimi, nima qilyapti? Buni rus maktabda dars berar ekanlar, pedagog degan nom bor ekan ayolingizni. Buni tushuntirsam, masala sizlarning oilada bitta. Ona sizni qayramasa, siz xotiningizni qo'lini maydalamaysiz. Ha, endi ja qayramayman. Endi bildi, endi to'g'ri gapirdi. O'zim ham aqlim bor-ku baribir. Sababi Gulnoraxon, opajon, siz sal murosai madora deydi. O'g'il bilan kelinni siz ikkita qo'lingizda baravar ushlab kelishtirib qo'ymasangiz, siz tarozini baravar ushlamasangiz, bular bir-birini yeb qo'yadi. Ayniqsa kelinizni, nozikkina kelinizni, chiroyli oydakkina kelinizni ajralib qolasiz. Mening niyatim o'zi bularni baxtli qilish. Men qaysi ona xohlaydi, qaysi ota xohlaydi bolalarning baxtsiz bo'lishini. Men aytdim, qo'ydim Gulnora opajon. O'tirjon bitta gapdan qo'y. Kelin poshsha, siz ham ruscha tarbiya ko'rgandirsiz, rus maktabida dars berasiz, lekin qaynona gapirganda, qop deish kerakmi? Turmush o'rtog'i gapirganda shu somiy bo'lib turing, ko'zingizni yerdan uzmay turing. Qani bir oy shunaqa sinab ko'ringchi. Yaxshi. Oyog'ingizga qo'lingiz gips bo'lami? Men sizni ajrashishingizni xohlamayman. Qizim qizimda yaxshi ko'raman, bolam sizni. Nechta nevarangiz bor? Bulardan. Ikkita. Ikkita. Yaxshi ko'rasiz nevaralaringizni? Juda ham yaxshi ko'raman. O'rigidan ajrashishni xohlamayman. O'rigidan ham dalaga chiqdim. Dalaga chiqdim. Qani Gulnora opa, o'g'lingizni ham, qizingizni ham olingda, nevaralaringizni oldiga boring. Bolalaringiz qo'sha qarsin. Qani. Qo'rqaman, O'tkir aka. Uyda ham hurmat qilinglarmi? Hay, hay. Qo'rqaman. Shunday yaxshi, qaynonangiz bor ekan. Erkak kishi bilan tepa-teng olishmasi kerak ekan, chunki erkak kishining farishtasi ulug' bo'lar ekan deb tan oladigan ayollarimizga bitta qarsak yeylarni yemanglar.
Jonim. Hurmatli qaynonalar, bu kelinlarimiz har doim bizni qo'limizda qolishadi. O'shaning uchun kelinlarni qiynamanglar. Kelin ham bizga har xil bitta qiz bo'ladi-ku. O'zim o'rgilay bolam. Yuring qizim, baxtli bo'ling iloyim bolam. Sharobjon, bu yoqqa qarang. Aka, xudo kuch beribdi, g'ovda beribdi. Lekin men buni, a? Sal kamroq berganmi deyman? Shunchalik kelinni qo'lini sindirib tashlaysizmi? Ha, zo'ravon bo'lsangiz ringga chiqing. Zo'ravon bo'lsangiz kurash tushing, boks tushing, chempionatda qatnashing, O'zbekiston bayrog'ini baland ko'taring. Siz noto'g'ri tushundingiz meni. Men o'zim buni oldida atalib gapirmadim. Men ham xoliman yaxshi yashashni. Xo'sh, mehr olib, mehr berib yashashni xoliman. Nima xalaqit qilyapti? Uchun gapga quloq solmaydi, hurmat qilmaydi. Ey, baraka topkur. Siz bilan biz erkakmiz. Bir qo'lda onani, bir qo'lda xotinni ushlashni bilishimiz kerak. Men buni ishlating, men yelkadagi qovoni. Xo'pmi? Munaq qilaversangiz, bolalaringizni onasiz qoldirasiz. Choping yetib oling xotiningizga. Bir og'iz uzr so'rashdan o'tib ketadi mana g'ina qudratlar. Boring tez. Rahmat. Toba. Odamlarga hayronsan. Bir og'iz gapdan qolmaganiga qo'lini sindirib tashlabdi. Ikki og'iz gapdan qolmasa oyog'ini sindiradi. To'r og'iz gapdan qolmasa o'zi yasira. Xo'sh, keyingisi kim? Qani, hurmatli er-xotinlar, kelinglarchi sizlarni dardinglar kamidi bizga. Hurmatli qaynanalar, kelinlar, yigitlar, kuyovlar, hech qachon kelinlarni xor qilmanglar. Qaynanalar, o'zim o'rgilay sizlardan. Bu kelinlarimiz bizga qiz bo'lib kelgan. Hech qachon o'g'lingizni qayirmanglar. A kelinlar, xo'jayinlarni adajonisi, hayotim deb erkalab doim shirin so'z bilan erkalab yursanglar, hayot go'zal bo'ladi. Gap qaytarish kerak emas, a? Qo'payjon deb muomala qilish kerak. Hozirgi sahnamizni ko'rib, o'zingizlar xulosa chiqardinglar deb o'ylayman. Oilani mustahkamligi biz erkaklarning qo'limizda. Bittasidan qutilsa, ikkinchisi paydo bo'lib turadi. Yana bir oila vakillari kelishdi, Rustamjon, Shirinxon. Endi bularning ham muammosi tushunishim bo'yicha oilada er-xotinning urishi. Xullas kalom, endi erkak bo'lgandan keyin uradi-da. Hozirgilarga qattiq gapira olmadim, yosh ekan. Kelin boshlaydi, xafa bo'lmaysiz. Erkak endi mush bergan, kuch bergan. Bunda ayol kishi gapdan qolmaganda aylantirib soladigan odatlarimiz bor. Shunga xafa bo'lmaysiz. Bir ikki qo'li ketib qolgan bo'lsa, ma'zur tutasiz. Ukam nomida ma'zur so'rab qo'yaman. Oilada nimalar bu? O'tkir aka. Bizaniki teskari. Nima teskari? Men urmayman buni. Ha. U meni uradi. Hey, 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 hey. Bo'l. Yana boshlandi. Alpomish. Kim? Alpomish. Alpomish tez, Alpomish endi. Yelkalari bunaqa, bo'ylari baland. Bo'ladi-ku, Alpomishga jo tortmaydi. O'tkir aka, hammani oldida erkalab Alpomish deyman. Xo'sh. Uyda qolganlarida erkalab Alfonis deyman. Ha, men o'zim yaqinda bildim. Alfonus so'zi Alpomishdan olinganligini. Ha, salomatmisiz? Men siz urushgan ekansiz bu bechara. Endi shikoyat qilib keldim deb o'ylamadim. Endi peshona bu ko'rgilik, o'rgilik. Yo'q, bunaqa ko'ravuribchi, men bitimga keldim. O'zi xotindan kalta yeydigan erkak juda kam. 2 soat bo'ldi o'zi gaplashib. Bo'l. Do'lingizni olganingizga. Endi kelgan joydan oling. Xolas bo'ldi, xo'p. Men o'zi kelganim. Men bu yerga kelib, meni xotinim uryapti. Meni xotinim bunaqa qiladi. Buni hamma ayblarini oshkora qilgani keluvdim. Lekin qana qilib erkak bo'lib turib qo'ydim-a? Labay bo'l. Lekin erkak kishi bo'lib turib xotinim uradi deb ayta olmayman, to'g'rimi? Yo'q, til bormaydi unga. Uradi demayman. Xo'sh. Uradi demayman. Muammo nimada? Hurmatimni joyiga qo'ymaydi. O'sha hurmat qilmagani urganidi. Alpomish. Urganda ham ko'zingiz tegdi ko'karish endi ketayotgan ekan-a. Grim. Ha, gerim. Xotindan o'shani chepadi. 2 soat bo'lgan yo'q hali. Kaltayganlarga? Kaltayganlarga dollarlarni olib kelyapti uyda. Yana tag'in o'sha 15 qarz tilini bermaydi bu. Bitta narsani aytib qo'y, hali betdan ketib, mana shunda qolmaysiz. Adajonisi, uyiga borasiz, ketmaysiz. Kechirasizlar, nechta farzandingizlar bor? Bormayman. Farzandlar nechta? 4ta. Xudoga shukr, oyda sog'lom, bardom, baquvvat o'g'il qizlardan tug'ib berganman. Yana nima kerak? Uyo berganman, uchastkada o'tiradi mani uchastkamda. Captiva'ni mindirib qo'yganman. Cho'ntaklarida pullarini sonog'i yo'q. Yana yetmaganiga bironta yumush buyursam, pulga qildiraman. O'tkir aka,
Pulga? Menam pulga bo'yishi pulga qilarlar. Bit tursam borib, bir ur, borib daptalaq tashlang. Yo'q, mana daptaring. Hamma ishni pulga qildiraman. Siz turmushga chiqqanmiz pulga yo mardikor olganmisiz? Yo'q, yo'q, yo'q. O'tira ekan. Men bit tur daptalaq tashlasam bo'ladi. Kuchim yetadi. Lekin ko'chada qolaman deb. Va qornim. Ko'zi pusidek bo'lib ketdi-ku. Hozir jonim, hozir. Alorta. Osinchi uyalma. Ko'chada qolaman. O'zingiz o'tpoti o'qiganmisiz, kasb ega ishlaganmisiz, boshini bitirganman. Nima ish qilasiz? Lekin ishlatmaydi. Uyda o'tir deydi. Xo'p, demak, anuni qilma, mana qil deydi. 5-10 so'm beradi, o'shanga qayer yuraman. O'sha ishlarni hammasini nima ish qilishidan qat'iy nazar. Erkak kishi shunaqa bo'ladimi? Bitta oila bo'lganimizdagi pulga ish qiladimi? Har bitta qilgan ishiga men pul to'layman. Xotinjon aka, xotinjon aka. Endi o'zingiz shunga o'rgatib qo'ygandingiz. Xotin aka, bitta narsa. O'tkir aka, mana qarab turing. Misol uchun deylik, ovqatlanishim kerak bo'lib qolsa, buni ruxsatsiz bo'lmang. Hamma narsa buni xohishiga qarab turib. O'tpotga boradigan bo'lsak ham, xotinning xohishiga qarab turib. Endi haligi boshqa ishlar uni aytmayman-u, lekin o'sha ham xotinning xohishi bilan-da. Mana misol uchun men osh yegim kelganda bu kishim chuchvara yegilari keladi. Nima men endi bunga qarab chuchvara yeyishim kerak bularga qarab. Qani aytdik? To'g'ri, yo, yo, osh yeyishingiz kerak. Men xohlaganim yeyishim kerakmi? Yetganimni qilmagandan keyin uraman. Nima qiling? Qani ayting? Gapga kirmaydi. Yetganimni qilmaydi. Har bitta piyolani masjiddan masjidga olib qo'yishi ham pul. O'zi kofe damlab berishi ham pul. Xotinjon, xotinjon. O'rinni yig'ishtirib qo'yishi ham pul. Yotgan joyimga kofe ichkim keladi. Endi men haqqim bor. Ana, ana. Ana o'shatga ham bitta kofe damlab kelishi ham tekin emas, pulga damlab keladi. Voy, pul pul olmasam ham bo'ladi. Kechirasiz, bitta noqulayroq savol. Nech pul olasiz o'ringa kofe damlab kelishlariga? Nech pul to'laysiz? Aytoraymi? Aytoring. 500 ming. Kofeni kapuchinasini damlaydilar, boshqa joyda arzon, bularniki qimmat. Ha, kechirasiz, qancha dedingiz? 500 ming. Ertalab nechida turasiz, men o'zim damlab turing. Men qarang, o'rganib qolarkansiz kezdan. Men o'rganib qoldim. Endi lekin men qarang, o'tkirak o'zi yoshligimda mana shunaqa baqvat, kuch ko'p, haligi libo ishi qila oladigan xotinni olib olib. Hay, olib olmas. Bo'l. Bularga savolim bor edi. Bemalol. Hech umringizda erkak bo'lib gapingizni o'tkizganmisiz ayolingizga? O'tkizganman. Qachon? Hozir agarda biror narsa desangiz, hozir. Mashinada shuncha odam borligiga qaramayman. Yo'q, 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 yo'q. Hay, hay, hay. Hay, mana. Hay. Bo'l, qimillamang, qimillamang. Bir urayman. Qimillamang, qimillamang. Ye. Ona qattiq. Mana bitta dast. Men qarang. Endi taqillatorma. Ha, taqillatganiga xotinim urgani esimga tushib ketdi. Baqvat ekansiz, turing opa, menga o'xshab kichkina bo'lganingizda kalta yeyish. Voy, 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 voy. Kim tiriladi? Hamma narsani xotinim aytgani bilan qilyapman, qilyapman. Bundan keyin ham qilaman xotin aka, iltimos. Faqat urma. Nega urmas ekanman? Bo'l. Nega urmas ekanman? Pulini to'laymanmi? Urganimga ham pul olasiz. Ko'chada yashaganingiz yaxshi. Ursang ham sen sekinroq ur. Trizi pulini o'zim to'laymanmi? Gipslarni pulini o'zim to'ladimmi? Ha. Zato soqqasi bor. Voy! Bitta kalta yeb olib ko'rgan, 200 ming olib ko'rgan. Voy, mazza qilib, rosa urdirgin kelaveradi. Ha? Bitta urdirsang urdirgin kelaveradi, kel. Alpomish. Oh, labay, labay. Alpomish. O'tgan safar mana o'tkiraga qarang. O'tgan safar o'zim urdim. Yaxshilab urdim. Qo'limga tushgan shunaqangi xoda bilan urdim. Oyog'ini sindirdim, qo'lini sindirdim. Olib borib gipsini ham qildirdim. Gipsga pulini ham to'ladim. Ha, gal mana shunaqa ozgina urib, gips qilib, xarajat qilib, pulini to'lab yurgandan ko'ra yaxshilab bir o'ldirib qo'ya qolmaysizmi? Yo'q, o'tkir aka. O'lib qolsam kim uradi? Nafaqatman. Butun O'zbekiston erkaklari sizni duo qilar. O'tkir aka, o'lib qolsam kim uradi? Bu urganiga kayf qiladi. Hamma ham o'zicha kayf qiladi-yu. Bu urganiga kayf qiladi. Endi aka, men qarang. Alpomish, hozir mana shu yerda bitta urib qo'yaymi? Yo'q. Kim qoldi? Endi alpomish. Xotin. Hay, yuvash. Janim. Mayli dedim. Yuvash. Men qarang, uyda bolalarim bor-u. To'rtta bolamiz bor. Bolalarim ham adatlaringchi desam, to'rtta bolam bor dedi, shu bolalar qarab tug'ilganiga. Mandan so'ramasdan adatib ko'rsin-chi. Voy, pulini bergan tug'ilgan. Ha. Faqat pulni o'lib yerkanda ham oilada. Adat chaqiradi. Prosta onasi kelib, adatlaringchi deydi. Boshqa payt aytmaydi. O'tkir aka. Siz ham ancha yaxshi. Hozir siz ham yaxshi pul ishlar ekansiz. Bolalarga 3 to'rt ming ular ham adat deydi. Voy, ular menda ko'p topadi-yu. O'tkir aka. Endi bularni yangi nimalari chiqibdi? Qiliqlari. Qiliqlari chiqdi. Qosh. Yangi yildan so'mda emas, ko'kida gaplashamishlar.
qimmat qilib qo'yganim sababi qimmat qilib qo'ysam urmaydimi deyapman. Ko'rgan ko'ngil o'rtasida qo'ymas, babdir yuborasiz. Jim turing. Pul ko'p. Tadbirkor bo'lsangiz kerak o'zingiz. Ishbilarmonman. Ha, shu ham biladi. Hammasini biladi. Hammasini zakonni biladi. Siz ishbilarmonmas, er bilarmon ekan. Endi o'tkir ekan. Oilamiz sababi men bu bilan ajrashaman yo tashlab ket, unaqa yo'q. Xudoga shukr unaqa yo'q. Sababi ko'chada qolib ketishim mumkin. O'sha men kelganimiz sababi xotinimga eting. Nima olib bersin? Jonim, mashinangga rahmat. Hech narsa olib bermasin. Faqat urmasin. Xo'p. İltimos sizdan. Bozorga borsa boshqa mashina haydaydilar. Mehmonga borsak boshqa mashina haydaydilar. Siz xohishingiz bilanmi? Mashinani moykada yuvdirmaymiz biz. Qatta yuvdiramiz. Mashinani o'zimizdan berasizlarmi? Yo, mashinani o'zimiz hovlimizda yuvamiz. Hamma joyda 25 ming, 30 ming bo'lsa 100 mingga yuvadilar mashinani. Palizozlab chiqqanlari bilan o'zlarini xohish. O'zlarini xohish. Alqomish. Mashinani. Mashinani kim yuvadi bizga qorong'i o'zingizlar kelishasizlar. Lekin mana turmush o'rtog'ingiz Rustamjon shu pat urmasin deb qo'zg'olon shouga muammolar bilan kelibdilar. Qatti iltimos. Ha, iltimos. Ha, unda pul bermasin ham bo'ladi deb. Yo'q, yo'q, boshqa ishlarga. Eng muhimi bolalarga mehrni beringlar. Sizga bitta yaxshi maslahatim bor. Xotindan kalta yemaslikning eng zo'r yo'li bor. Hozir shu ko'rsatuvdan turasiz, chiqasiz, uyga borasiz. Faqat xotin yo'g'ida qilasiz bu ishni. 2 metr arqondan olasiz. Xo'p. Yaxshilab sovunlaysiz. Baqotro joyga boylisiz. Hay, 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 hay. Uyog'ini o'zingiz bilasiz, xo'pmi? Agar shunaqa ish qilsangiz, O'zbekistonda sizdagi erkak bittaga kamaysa ham hech kim xafa bo'lmaydi. Tez turing. Hay, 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 o'tkir aka, men beva bo'lib qolaman, ha? Yo'q, yo'q, yo'q. Shu pullarimni kimga ishlataman keyin? O'sha arqoningizni o'lib qolsam, siz borib urdirasiz. Turing. Boring, eriz ketyaptilar. Agar hozir nazorat qilmasangiz, bu borib bittantani urib qo'yadi. Bora qoling. Cho'ntagimda pulni mashinada olib beraman, mayli. Qani qo'limdan tort. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Nech pul edi bu? Buni narxi qancha edi? 150 ming. 150 mingmidi? Ha. Boshqa urmang, opa, yeringiz yaxshi ekanlar, qarang. Cheng, cheng. Ko'rsatganimga qancha? Ha, bitta tushiring, tushiring. Buni tekin, tushiring, tushiring. Cheng, cheng, cheng. Qani to'langan pul, o'ynang. Ko'chaga chiqqanda olasiz. O'tkir aka, pulni yig'ibmanda hozir. Yangi uchastka olsam o'zim chiqib ketib qolaman. Tezroq boring, tezroq. Men bo'lib ketyapsiz, ketyapsiz. Voy, savolni bekor berding desan. Ey, kuyov bola. Yo'qola. Didoring qursin. Tur. Shunaqa bo'lmagan bolam. Tur dedim, tur. Ota sirasin. Yo'la. Erkak degan nomga dog' tushirgan. Chipsanga ye. Pul joningni olsin seni. Juda zo'r rol berilibdi menga, Alpomish degan. Ya'ni Alfonus ekanmish. O'zim hayotda unaqa emasman, lekin shunaqa erkaklar bor deb eshitganman. Bizning yurtimizda bo'lmasa kerak. Bo'lsa ham sekin bildirmasdan yurgan bo'lsa kerak. Endi bizani bu ko'rsatuvga tayyorlagan narsamiz hayotimizda shunaqa erkaklar bo'lmasin. Eriklarni, qizlarimiz, erkaklar, ayollarni ehtiyot qilinglar. Bir-biringizdan mehr oqibatda ayamanglar. Bu 5 kunlik dunyoda hammamiz mehmonmiz. Shunaqa ekan, shirin so'zimizni, shirin muomalamizni ayamaylik. Shunda baxt omad sizlarniki bo'ladi. O'tirgan joyimiz almashib qolsa hech narsa qilmaydi. Lekin hayotda er bilan xotin o'rni almashib qolsa boshqacha bo'lar ekan. Sizlar almashmanglar. Davom etamiz, davom etamiz. Qo'zg'olon shouning navbatdagi ishtirokchilari yana bir oila vakillari. Usmonjon ukamiz kuyov bola hamda Feruzaxon chaqqongina kelin poshchamiz. Usmonjon, yo'q demasiz, ayollarni bari hurmat qilamiz-ku. Feruzaxon ikkingiz gapirsinlar fikrlaringizni. Qani Feruzaxon, gapiring sizni. O'tkir aka, bu kishi tinmay meni uradilar, kelib turib. Har kuni shu ahvol. Bolalarimiz ham uje bezib qolgan. O'tirsam ham, tursam ham so'paman. Na qaynonamga, na qaynotamga, na bulaga yoqaman. Kelin bo'lganimdan beri bitta ro'shnolik ko'rganim yo'q. Qaynona bilan birga yashaysizmi? Ha, qaynona qaynotam bilan birga yashaymiz. Yaxshi, o'rtaga tushmaydimi ota-ona? Bolasiga aytmaydimi? Nimaga urasan kelinimni, demaydimi? Yo'q. Qaynona bilan o'zingiz. Bolasini, o'sha har doim bolasini yonini olgan. Har doim men yomonman. Qani, o'sha singizni er urib ko'rsinchi, kuyovingiz. Nima qilar ekanlar? Borib oldiga sabab kelsalar kerak. Yaxshi, men onam indamaydilar. Oningizga darrov alo-alo qilasizmi? Oyimga aytmayman umuman bu narsalarni, siqilmasin deb. Taraflaringiz yaxshi ekan. Hozir kelinligi moda bo'lgan, erisal qatora gapirsa, alo oyijon deydi. Qaynonasi ham gapini oqizmi, tomizmi, uyda nima gap nima siz, hammasini telefonda yetkizib turadi. Bunaqa qilmang faqat. Tunda kechqurun, tunda insofi bor qaynona, qaysi qaynona tunda 12 da kir yudiradi, ayting.
12 birda. Yana qo'lda mashinka turibdi. Oyijon mashinka deb yuvib beraman. Yo'q, qo'lda yuvasan deydilar. Keling, pocha 12 da uxlash kerak. Tinch qo'ymaydi. Mana shu soat 11 bo'ldimi? Ferzoxon, keling, ish qilamiz. Ferzoxon, mamini qilib qo'ying. Ferzoxon, buni qilib qo'ying. O'g'lini olta har doim o'zini yaxshi ko'rsatib, menga zahrixandasini ko'rsatadi. Aktrisa, bilasizmi shuni? Shoshmay turing. O'g'lini oldi, deyapti. Ha, siz ishda bo'lasiz-ku kunduz-kun. Kunduz-kuni Usmonjon ishga ketganda, ahvol qanaqa? Xuddi shu ahvol, tunda qanaqa bo'lsa shunaqa. Hamma ishni o'zim qilaman. Urush janjal. Hovlini yig'ishtiraman, uyni yig'ishtiraman. Uyni yig'ishtirsam, nega ko'chani tozalamagansan? Ko'chani hozir oyijon yig'ib bo'lamaz. Nega kirni hali yuvmagansan? Nega ovqat tayyorlamaz? Hozir o'g'lim kelib qoldi. O'g'li kelsa, voy o'g'lim, keldingmi? Yaxshimisan? Shunaqa qaynona ham bo'ladim ish zamonda. Qanaqa qaynona? Shunaqa nima xohlaysiz? Qaynona kelinni ishlatmasa kerak, men ishlataman. Yashinam, voy voy, ezg'ilib, ezg'ilib, ezg'ilib. Qaniga topasiga tayanib. Baradan ko'lini suvida aylanish shunda yaxshi bo'ladi. Aytganimni qiling, yomon bo'lmas qo'shinjon. To'yib ketdim uje. Hech bitta kelin bunaqa yashamasa kerak. Allaqachon ketib yorgan bo'ladi. Hali ham ikkita bolam bor, chidab o'tiribman shular uchun. Erjahon singlim, kelin poshcha shoshmaysiz. Noto'g'ri gapiryapsiz. Nima, qolgan kelinlar Sochi bilan Yaltaga borib, palmantagida dam olib yotibdimi? Endi menchalik yashamaydi, o'tkirak bo'ladi. Qanchalik? Yashaydi shunchalik. Ha, hayot shunaqa. Uyingizni ozodaligiga qaramasangiz, kirchingizni yuvasangiz, bolachaqingizni qaynona qaynotangiz kirini yuvasangiz, nima ish qilasiz bu dunyoda? Yo'q, o'tkir qaynonangiz. Ishlamayman, tanimasam qaynona. Hammasini qilaman. Mayli, bu meni vazifam. Lekin kelib turib, o'g'liga shunday yomonlaydi, ishda keyin o'g'li kirib turib, besoroqdan besoroq urib ketadi. To'xtab turing. Bo'ldi. Shu yerda to'rimizni bosib turing. Usmonjon, nima ish qilasiz hayotda? Tadbirkorman, xususiy tadbirkor. Ertadan kechgacha ko'chadasiz. Uyga kelsangiz, onangiz umrlari uzoq bo'lsin, onaxonni. Kelinni hech yomonlaydimi sizga? Kelinni lekin yomonlamaganman. Men o'zimni o'zim besabab urmaganman hech qachon. Ha, endi kameraning oldida shunaqa deb o'zingiz oqlayapsiz-da, to'g'rimi? Hamma bilib qo'ysa qanaqaligingizni? Birinchidan, tili yomon. Bir narsani gapirishdan oldin o'ylamasdan gapiraveradi. Kelinlarning tili hech qachon yaxshi bo'lgan emas. Bunga kim misol uchun? Ammam bilanmi, xolam bilan kelib qolsa ham gapirishsa, shu odam yomon bo'lib qoladi. Shunaqa gap qaytarib tashlaydi, endi men nima qilaman ularni oldida? Usmonjon, siz qiziq ekansiz. Masalan, kelinga hech qachon erri urug'i kelsa yoqqan emas. Bar ular meni jigarlarim. Albatta. Qarindoshlarim, ularga yaxshi muomala qilmaydi, kelishda ham dasturxon yozmaydi, boshqa qilmaydi. Onamlar yelanlar, yuguranlar dasturxon yozadilar. Men necha marta aytdim bunga. Iltimos, bilaman, ichichingdan otammi, onammi ko'rging kelmaydi. His qilmaysan ota-onamning xizmatlarini, iltimos qachabi ularning xizmatlarini qilmasang ham qop bo'ladi-da, ular xursand bo'lib yursin desam, o'shani tushungisi kelmaydi. Endi uyda nechta farzandsizlar, Feruzaxon? 5ta farzand. 5ta farzandsiz. Siz nechinchi farzandsiz? Eng kenjasiman. Eng kenjasi. Akalaringiz uylangan, kelinlar kelgan, opalaringiz uzatilgan, to'g'rimi? O'g'il qizlar. Ularning hayoti yaxshimi? Hammasiniki yaxshi, Xudoga shukr. Ular ham qaynonasida yashar, qaynotasi bordir. Ibrat olganim uchun 5 yildan beri chidab yashab kelyapman mana shu insonga, onasiga ham. Onamni qo'shmagin, onamni qo'shma. Mana mana shu odam jahl qiladilar har doim. Nima qildim men sizga hozir? O'tiring joyingizda, chap. Usmon. Onamni gapirma. Usmon, kechir. Xo'p, o'tkir aka. Hozir o'zingiz bosib oling. Mani o'zimni gapirsin, gapirsa. Onamni gapirmasin. To'g'ri, men siz tarafman. Meni ham onamni birov gapirsa, meni ham xuddi shunaqa qonim qaynab jahlim chiqib ketadi. Feruzaxon, sizda bitta juda yomon tarafingiz bor ekan, ko'ngingizga olmaysizmi? Onani yomonlab bo'lmaydi-da. Ular meni onam yomonlasa mayli ekan-da, ota-onam yomonlasa mayli ekan. Bo'ldi qilgan. Nimani bo'ldi qilaman? Mana bugun hammasini aytaman. Bilsam ham qanaqaligingizni. Onangni, otangni yomonlaganmanmi? Yomonlagansiz. Hattoki o'ziga kelib, qizim, haqiqatdan mana shunaqa sal o'jarligi bor deb ketishdi-yu. Tan olging kelmaydi, lekin o'zingni ota-onang aytdi shu gapni. Endi tinch yashashim uchun nima deyish kerak boshqa? Tinch yashashim uchun shunaqa deb kelishganda. Men pul topmayman, seni boqolmayman. Yeganing oldingda, yemaganing orqangda. Nima kam senga, nima kam? Bolalarimizning rohatini ko'rib, bolalarimizga tarbiya berib, maktabiga olib bor, olib kel. Men senga boshqa ishla deyapman, boshqa yerga ketadigan pul topib keta olmayman. Mehr kerak menga, mehr tushundingizmi? Mehr bermayman. Onangiz menga onalik qiladimi? Qilmaydilar. Sizchi dinmay urasiz maqam. Bo'ldi qi. Ey, o'rtalar, ha? Har kun ishdan charchab kelsam, pul topib kelsam, ishni nima qilmaysan? Kechqurun kelsam, onamni yomonlaysan, otamni yomonlaysan. Menga ota-onamni yomonlamagan, ularni duoligini olgan, yaxshilik qilgan ularga. To'g'ri gap. Otam, ota-onam bunga yomonlik qiladigan odam emas. Ota-onam hojiga borib kelishyapti. O'tiring, odam qo'rqib ketyapti. Otangiz, onangiz sizni yaxshi maqsad bilan uzatgandir. Yaxshi faizli xonadonga kelin bo'lgan ekansiz. Shu xonadonni mahkam ushlang, turpog'ini yalang, yaxshisini oshiring, yomonini yashiring. Shunda baxtli bo'ladi. Qaynona bilan, qaynota bilan yaxshi chiqish kerak kelinlar. Hurmatini joyiga qo'yish kerak. Men san bilan ajrashib ketsam, san xursand bo'lasanmi? Bolalarimiz yetim o'sishini xohlasang.
Menga bunaqa gapirmagan. Onamni hurmatini, otamni hurmatini qilsang, yaxshi qiz bo'lsa, iltimos. Bravo! Ertaga sen qaynona. Ertaga sen qaynona, men qaynota bo'lganimdan keyin senga ham xuddi o'zingga o'xshagan kelin bo'lishini o'ylab ko'r. Xuddi sen ham kasal bo'lsang, onamniki. Yuraging kasal bo'lsa, kelining senga mana shunaqa o'jarlik qilib, jirt kasallik qilib tursa, nima qilasan? Nima eksan, shuni o'rasan. Iltimos, hurmatli kelinlar. Hurmatli kelinlar. Qaynonalarni iltimos, yomon bo'lalarmi, yaxshi bo'lalarmi? Har doim o'g'lini tutsanglar, xizmatini qilinglar. Qaynonalarga yomon gapirmanglar. Malades. Telefonini so'rasam, telefonini bermaydi. Bu nimasi? Men endi uramanda. Telefoningni berganmisan? Nima berishim kerak? Uni menga ota-onama berib qo'ygan. Siz emas, tushundingizmi? Men ber telefoningni. Yo'q, ota-onangiz berib qo'ydi. Ber telefoningni. Ber hozir oldilar. Nima berishim kerak? Ber xo'p telefoningni hozir. Nima qilasiz? Nima qilasiz? Men aybi bo'lsa o'tkir aka, har doim narsasini bekitadi. Hattoki mening nomerimni saqlay deb qo'ymagan kontaktiga. Men yo'q saqlay deb qo'ymaysanmi? Saqlay qilish bilmayman. Kelinlar saqlay qilmas ekan. Usmonjon. Balkim o'tkir aka gapini eshitasizmi? Instagram, Facebookga kiradi. WhatsApplarga kiradi, WhatsApplarga kiradi. Ularga yozishi bilan saqlay qilish bilan, lekin men bilan uydagilarning nomerini saqlay qilmas ekan. Ber telefoningni berib tur, bitta ko'ray, saqlay qilmaysan. O'zingni o'rtalaringni saqlab qo'yasan. Telefon tushmagin deganman, men senga nechchi marta tushdaman deding, qaysarlik qilding. Tushmaysan, nima qilasiz? Tushmaysan telefoningni. Tushmaysan. Tushmaysan normal. Tushmaysan. Bajarasiz. Tushmaysan telefoningni. Siz nima polisga e'tibor berib qo'yganmisiz? Tushmaysan. Tushmaysan normal. O'zingiz cho'nchangizga zarar ukajon. U telefonni har janjalda urib sindiraversiz, ye? Ertaga o'zingiz ham berasiz. Feruzaxon, qaynonani, qaynotani hurmatini joyiga qo'ying jon singlim. Joyiga qo'ymas ekansiz, umringizning oxirigacha mana shunaqa g'urbatdan boshingiz chiqmaydi. Eringizni ota-onasi. Erkak kishining g'ururi sal balarroq. O'shaning uchun salga portlab ketadi, o'shancha kelinlar kalta yeydi. Xullas kalam. Usmonjon, siz ham qo'lingizga erk bermang, iltimos. Har holda birovning bolasi, avval gap bilan tushuntirish kerak. Avval chiroyli madaniyat bilan diplomatiyani ishga solish kerak. U g'ing etsa siz qang etib sovursiz, bu ting etsa siz tars etib solaversiz. Bunaqa hayot bo'lmaganda. Ota-onalar qadriga yetinglar. Sizlarning oilada muammo juda katta emas. Mehr ko'zi bilan qaranglar. Joningizlar sog' bo'lsin. Boringlar, baxtli hayot sizlarni hech qachon tark etmas. Usmonjon, ko'ngilni keng qiling ukajon. Ota-onangizni ehtiyot qiling. Feruzaxon, iltimos. Oyijonning hurmatini joyiga qo'ying. Ha. Ishlama. Hurmatli kelinlar, agar eringizni yoki bolalaringizni baxtli qilaman desangiz, avvalambor uni ota-onasiga o'z mehringizni bering. Shundagina oilangiz mustahkam va baquvvat, baxtli oila bo'ladi. Biz ayollar avvalambor tilimiz bilan kaltagiymiz. Shunday ekan, hech qachon eringizni ko'ziga tik boqmang, unga gap qaytarmang. Ayol bo'yin bo'lsa, erkak kishi bosh bo'lar ekan. Barchaga omad. Albatta, oila birlikda. Oila muqaddas. Uf. Ana shunaqa gaplar. Biri urmasin deydi, biri uraman deydi, biri alohida yashayman deydi. Eh. Qachon bu kelinlarimiz qaynona bilan yaxshi chiqishib ketarkin? Men nazarimda hech qachon chiqishib ketmasa kerak. Sababi kelin minus, qaynona plus. Kelin issiq, qaynona sovuq. Xullas kalam bir-biriga shunday yaqinlashsa, o'rtada iskira chiqib ketaveradi. Hurmatli kelin poshchalar, qaynona ham ona, boshingizni ko'taringlar, hurmatini joyiga qo'yinglar. Boya bir gapni aytdik, yana qaytaraman. Nima eksang shuni o'rasan. Xullas kalom, aql o'rgatish menga emas, o'zingizlarga havola. Yaxshi yashayman desanglar, aql bilan hayot kechiringlar. Qo'zg'alon shouni keyingi sonida ko'rishguncha. Ha! Milliy kanaldan uzoqlashmanglar. Bizdan keyin resto chiqadi. Zo'r ko'rsatuv. Tomosha qilinglar. Omon bo'linglar. Chal.